Akalar, сиденья larni, qitmirlarni ko'rsataman. Вообще серьезный larni ko'rsataman. Ko'rayotgan bo'lsanglar, variantlar juda ham ko'p. Hozir yangi partiya сиденья larimiz kelyapti, hali sekin taxlaymiz. Aka, variantimiz ko'pmi? O'zi mana ko'rib turibsiz. Pul bo'lsa bo'ldi. 213larni rostagasi AMGlari, hali Li 9largacha olib kelib qo'yganmiz, akalar. 213 turli tumani deydi. 206ni, akalar, mana bunaqa limitda chiqqanlari bizada bor. Va o'rtasi alkantaraliklari ko'rayotgan bo'lsanglar, 213 desam, 205lar, mana bunaqa чехол ini o'ziga 600 dollar расход qilgan сиденье, akalar. 25, 24, 25 Gentra 3 past elegant plus, lekin чехол ni o'ziga 600 dollar расход ketgan. Buni tushunganlar tushunadi. Mana bu Alkantarani o'zi boshqa qimmat. Mana bu Nappa эко кожа. Nappani boshqachasi. Xullas, kelaverasizlar, akalar. Bu yoqda пачка lab Gentra сиденья larimiz 211larni noklari turibdi, ko'rayotgan bo'lsanglar. Матовый 205larimiz ham, xudo xolasa, бордовый lari bor. Купе сиденье so'ragan akalarimiz uchun 213 barlar, 204 barlar 50 dollardan 80 dollargacha tanlab olasizlar. Kelaverasizlar, variantlarimiz ko'p. 221 сиденье so'ragan akalarimiz uchun mana, akalar, qora матовый zo'r состояние turibdi. Narxi 350 dollar ikkita oldi.